muhteşem Yüzyıl seriali bir zümde dünya boyla meşgullikka erişti ve hanuzgacha sevib tomosha qilinmoqda. Salom dostlar, Cocktail TV kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizler bilan ushbu tarixiy janr muxlislari uchun Türk kinematografiyasining eng muvaffaqiyatli yana tarixiy seriallardan top 7 taligini taqdim etamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni va albatta like tugmachasini bosishni unutmaysiz degan umiddamiz. Abdulhamid so'nggi imperator. Ushbu serial Usmoniylar sultoni Abdulhamid II hukmdorning so'nggi 13 yilligi haqida hikoya qiladi. Ba'zilar uni qonxo'r hukmdor, boshqalar esa buyuk sulton deb ataydi. Ammo jamoatchilikning bunday ikki tomonlama munosabati uning siyosiy faoliyatida va davlati boshqarishda faol bo'lishiga to'sqinlik qilmagan. Shuningdek, serialda sulton hukmdorlik qilgan vaqtlarda yuz bergan bir qancha voqealar haqida gap boradi. Garchi suratga olish guruhi juda ko'p tarixiy noaniqliklarda ayblanganligiga qaramay, loyihaning hajmi, unda ishtirok etgan aktyorlar soni e'tibordan chetda qoldirib bo'lmaydi. Sadece bir kere oynadın ve bana bunun hesabını veremiyorsun. Peki Allah'a nasıl vereceksin bunun hesabını? Şeytanın pis işlerinden olduğunu, günah olduğunu bilmez misin kumarım? Ben bunu nasıl izah ederim? Allah'a bunun hesabını nasıl veririm? Nasıl veririm? Mehmet bir cahan fatihı. Serial Büyük Sultan hayatını tasvirlaydı. Voqealar 15. asırda roy bergan. 19 yoshli Mehmet Usmonli imperiyasining hukmdori bo'ladi. Yoshligi tufayli u nafaqat dushmanlarining, balki do'stlarining ham tanqidiga uchraydi. Biroq bir necha yildan so'ng Konstantinopolni zabt etgan va hal qiluvchi dono hukmdor sifatida tarixga kirgan. Bilirsiniz, Hüseyin efendi. Ertuğrul. Ertuğrul serialini bazı tomoshabinlar Taxtlar o'yinining Türkçe versiyasi sifatida ham qabul qiladi. Serial 13. asırda Usmonli imperiyasining tashkil topishi hamda uning hukmdori Ertuğrul haqida ko'plab urush va g'alabalardan tashqari hukmdor mag'lubiyatga va qiyin vaziyatga duch keladi. Serialda asosiy rolni Engin Altan ijro etgan. Aktyor ikki marotaba loyihada ishtirok etishdan bosh tortgan. Chunki filmning muvaffaqiyatiga erishishga unchalik ham ko'zi yetmagan. Biroq yuqori reyting va nufuzli mukofotlar buning aksini isbotlagan. Ben ölsem de dava ölmez. Bu dava Allah'ın davasıdır. Kuruluş Osman. Bu serial Ertuğrul'ning davomi bo'lib, bosh qahramon Ertuğrul'ning o'g'li Usmon Gazi hisoblanadi. Sulton ham martlikda otasidan qolishmaydi. Vizantiyaning bir qismini egallab, imperiya chegaralarini sezilarli darajada kengaytira olgan. Hukmdor rolini Burak O'zchivit ijro etgan bo'lib, u avval Choliqushi, Muhtasham Yuzyıl hamda Sevgi istirobi filmlari orqali mashhurlikka erishgan. Serial ko'plab tomoshabinlar ko'nglini zabt eta oldi. Benim adım Osman. Ben bu cihana mührümü basacağım. Kösem. Kösem seriali
2015 yılda namoyish etilgan va ayrim tomoshabinlar uni muhtasham yuzyildan ham ko'ra qiziq va dramatik deb biladi. Serial Usmonli imperiyasi tarixidagi eng nufuzli ayollardan biriga atalgan Sultan Ahmad I'ning rafiqasi Ko'sem hayot haqida hikoya qiladi. Uzoq tayyorgarlikdan so'ng ijodiy guruh 17-asr atmosferasini yaratishga va o'sha vaqtni ishonarli tarzda ko'rsatgan manzara va liboslarni tiklashga muvaffaq bo'lgan. Har bir bo'lim 2 soatdan iborat bo'lib, sujet qiziqligidan vaqt o'tganini sezmay ham qolishingiz mumkin. 30 yıldır bu saraydayım ben. Son 10 yıldır bizzat idare ediyorum devleti. Ben olmasam ne hanedan kalırdı ne devlet kalırdı. Senin o devlet dediğin benim, ben. Yüreğimin sultanı. Mazkur serial Usmonli imperiyasining sultanı Mahmud II ve Fransuz tili o'qituvchisi Anna haqida hikoya qiladi. Sultonning bolalariga dars berish uchun Istanbulda yashashga qaror qilgan Anna haram tomonidan ko'plab qiyinchiliklar va fitnalarga qaramay saroyda ishlashni davom ettiradi. Oradan vaqt o'tgach esa sultonga nisbatan boshqa bir his-tuyg'u paydo bo'ladi. Muallime, saklanmaya çalışma, görüyorum seni. Artık eminim bu hatun benden kaçar. Isquar Filinta. Serial 19. Asırda Usmonli imperiyasi davrida yashagan Filinta Mustafa haqida hikoya qiladi. Bosh qahramon xavfli jinoyatni ochish bilan shug'ullanadi va hayotini busiz tasavvur eta olmaydi. Shuningdek, sujetda muhabbat chizig'i ham mavjud bo'lib, uning qalbini zabt etgan Lara bilan uchrashishadi. Isquar Filintaning premyerasi 2014 yilda bo'lib o'tgan va keyinchalik eng yaxshi turk seriallariga aylangan. Loyiha muxlislari orasida Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan va uning rafiqasi Emine ham bo'lgan. Ular hattoki suratga olish maydonchasiga ham tashrif buyurgan. Yarın sabah İstanbul'da bir karmaşa istiyorum. Filinta, bir Osmanlı polisiyesi. Ushbu seriallar orasida qay birini tomosha qilgansiz? Albatta kommentariyaga yozishni unutmang. Yeah.